unda sevib qaragan uka. Hamma narsang nima deydi? Avtomatik. Bizani xizmatlarimizni tez qilib berishdi. Mashinani keldik, oldik, tanladik. Mana men mana bugun 18 oktyabr 2022 yil 3-chi mashinamizni topshirishimiz. Rahmonaliga rahmat. Assalomu alaykum barcha O'zbekiston ahliga. Mana bugun 21 oktyabr 2022 yil. Barcha O'zbekiston ahliga. Mana bugun 7 noyabr 2022. Assalomu alaykum barcha O'zbekiston ahliga. Mana bugun 11 noyabr. Dekabr soat 7 bo'lyapti. Assalomu alaykum barcha O'zbekiston ahliga. Mana bugun 10